Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan yana ustoz Abdulloh Boboyev. Bugungi misolimiz obunachilar tarafidan yuborilgan bir ajoyib misol ekan, ya'ni uchburchaklar sonini topish kombinatorika. Men o'tgan mavzularimizda bu kabi misollardan sal boshqa xilrog'ini ishlab ko'rsatganman. Agar kimdir shu videoyimizga tushunmasa, o'tgan darslarimizga qarab turib uchburchaklar sonini topishni yaxshilab takrorlab olsin, o'shanda bemalol tushunaveradi. Bu misolga qaytadigan bo'lsak, misol quyidagicha. Rasmda bitta to'g'ri chiziq berilibdi. Mana shu to'g'ri chiziq va bitta aylanamas ellips deb qarasak bo'ladi, ellips. To'g'ri chiziqda 5 ta nuqta olingan, ellipsda 7 ta nuqta olingan. Ana shu nuqtalarni tutashtirib, nechta turli xil uchburchak yasash mumkin, hosil qilish mumkin deyapti. Va biz uni ishlashga harakat qilamiz. Azizlar, o'tgan darslarimizda ham ta'kidlab o'tgandim, uchburchak yasash uchun birinchi uchburchakni qaysidir nuqtani olib turib, uchburchakni uchi deb o'ylab olishimiz kerak. Masalan, bizda birinchi holatda mana shu nuqtani men uchburchakni uchi deb tanlab olaman. Mana shu nuqta uchburchagi uchi bo'lishi mumkin. Endi uchburchakni uchi shu nuqta bo'lsa, qolgan 2 ta uchini mana bu ellipsdan tanlab olaman. Qolgan 2 ta uchini ellipsdan ixtiyoriy ravishda tanlab olaman. Ya'ni birinchi usul kombinatsiya uchburchakni uchini to'g'ri chiziqdan tanlab olaman, ya'ni to'g'ri chiziqda 5 ta nuqta bor. O'sha 5 ta nuqtadan ixtiyoriy bittasini tanlab olsam, uchburchak uchi bo'laveradi. Endi qolgan 2 ta uchini ellipsdan tanlab olaman. Ellipsda 7 ta nuqta bor. Qolgan 7 ta nuqtadan 2 ta tanlab olsam, hammasi uchburchak bo'laveradi. Yana davom etamiz. Endi 3 deb turib, ellipsda tanlab olaman. Endi uchburchakning uchi ellipsda bo'lsin. Masalan, bitta uchi ellipsda bo'lsin. U holda 7 ta bor ellipsda bunaqa nuqtalardan, undan bitta tanlasam uchburchakka 3 tanlagan bo'laman. Keyin ana bu to'g'ri chizig'imda 5 ta nuqta bor, undan 2 ta tanlasam uchburchakni qolgan 2 ta uch kelib chiqadi. Va yana bitta xil holat bor. Aylana mana ellipsda azizlar, ana 7 ta nuqtani ellips o'zidagi 7 ta nuqtadan 3 tasini tanlab olsam ham bemalol uchburchak bo'laveradi. Buni ta'kidlab o'tganim o'tgan mavzuyimda, buni hisoblasak 210 ta chiqar ekan. İkinci usul azizlar. İkinci usul juda ham ajoyib. Buni ham tushunib olsangiz bo'laveradi. Jam ana shu to'g'ri chiziq bilan ellipsdagi nuqtalarni sanaymiz. Jam sanasak 5, pastda 7, 12 ta nuqta bor ekan. Uchburchak hosil bo'lish uchun undan 3 ta tanlab olishimiz kerak. Keyin ayirib qo'yamiz. Ana bu to'g'ri chizig'idagi 5 ta nuqtadan 3 tasini tanlaganimizda u bitta to'g'ri chizig'ida yotib qolganligi uchun uchburchak bo'lmay qoladi. Buni hisoblab qo'ysak ham 210 ta. Azizlar, sizlar bilan ustoz Abdulloh Boboyev bo'ldi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa like bosib qo'yishni unutmang. Sog' bo'ling.